Xalqimiz azaldan nihoyatda oriyatli, g'ururi baland. Har qancha yordamga muhtoj bo'lmasin, o'zgalardan madad so'rash, moddiy va ma'naviy rag'bat kutishga andisha qiladi. Ammo hayotning ayrim sinovlari qarshisida inson shunchalik ojizki, atrofdagilarning ko'magiga umid bog'lashga majbur bo'lishi ham bor gap. Agar o'sha umidvor jajjigina qizaloq bo'lsa-chi? Izoza Elyorova Toshkent viloyati Chirchiq shahrida yashaydi. Yuzidan nur, ko'zlaridan hali quvonch arimagan bu qizaloq hayotga tashna. U og'ir dard bilan kurashmoqda. Izoza qizimdan tashqari yana ikkita o'g'lim bor. Eng katta o'g'lim 16 yosh, ikkinchisi 12 yosh. Ikkita o'g'ildan keyin to'g'risini aytsam, rosa orzu qilib qiz farzand kutgan edim. Rosa homiladorlik paytimda o'zingizlarga borgan, o'zingizga borib nima qilib yurgan paytimda shu 4 oyligida homiladorlik davrimda 4 oyligida screening centerga tushganman. Screening centerga borganimda o'shanda o'sha doktordan so'raganman. Qizmi, o'g'ilmi deb so'rasam, menga qarab "Uyingizda nima bor?" deshtida, "Kim? Ikkita o'g'lim bor" desam, "Bunisi qiz ekan" dedi. Rosa xursand bo'lganman o'shanda. Rosa xursand bo'ldim. Ikkita o'g'lim, ikki qiz farzand ko'rar ekanman. Allohga nolalarim yetibdi. Endi qizmi, o'g'ilmi? Kalasi ham shirin. Endi bo'ladi-yu baribir ayol kishida. Rosa xursandchiligim sig'may, qayta-qayta so'rayman deganda doktordan aytdi, "Rostdanmi aldamayapsizmi?" dedim. "Ha, ha." Ikkita o'g'lingiz, mana qiz farzand, qiz ekan deyishdi. Toshkentda uyga kelgunimcha xursand bo'lib kelganman. O'shandan keyin uyda ham aytib berman. Ikkita o'g'ildan keyin qiz bo'lar ekan deb. Homiladorlik paytimda juda yaxshi yurganman. Endi bo'ladi orada, shamollashlar bo'ladi. Shunaqa shamollaganman, boshqa qilganman. Xolos, Ezoza tug'ilgan. Qiz deyishganda rosa xursand bo'lganman unda ham. Endi yer ko'kka ishonmasdim. To'g'risi hali ham shunaqa. Juda ham yaxshi ko'raman. Hamma ota-ona farzandini yaxshi ko'radi. Qanaqadir boshqachada. Gapirib bera olmayman. Tasvirlab bera olmayman. Tug'ildi, Xudoga shukr. Yaxshi tug'ildi juda ham. Operatsiya qilib olindi. Sog'lom yaxshi tug'ildi bola. Qanaqa tug'ilishi kerak bo'lsa, shu yaxshi tug'ildi, uyga keldik. Kundan kunga shirin-shirin quloqlari bola chiqdi, oydan oyga keyin. Уже 5-6 oydan уже sekin-sekin qarasam harakatlari kamayyapti. Oyog'ini harakatlari kamayyapti. Oyog'ini bosishlari ham kamay, anaqa slabaylashyapti-da. Neuropatolog tekshiruvlaridan o'tdik. Boshda gematomasi bor ekan deyishdi, uni lecheniyalar qildirdik. Xullas 2 oyligidan neuropatolog lecheniyasidan bizlar. Endi 7 uxlab tushimga kirmagan, to'g'risi bunaqa kasallik xayolimizga ham kelmagan. Oddiy gematoma. Uyincha nimani hayotim mazmunchasi. Oddiy gematoma deb lecheniya qilib beraverdi. Doktorlar, neuropatologlar rostlik aytganlarini qilib, massajlar, hamma narsa nima kerak bo'lsa, hamma narsani qildik. Shu oydan oyga yaxshi bo'lish o'rniga qara oyog'i harakatlari kamayish boshladi. 10 oyligida keyin 2018-yil yanvar oyida tekshirishga bordik, shu screening centerga bordik. Genetik shu qon analizlarini tekshirtirdik, o'sha yerda keyin yetishdi. Shu qizing spinal atrofiya degan kasal deyishdi. Endi u narsa nimaligini umuman tushunmasam, nimalik qanaqa shunga o'xshayapti deyishdi. Qonini olib bo'lgandan keyin hozir analizlarni ko'raylik, keyin ko'ramiz deyishdi. Analiz javoblari chiqishini kutishga sabr yetmagan ona bu kasallik haqida internet orqali ma'lumot olishga harakat qiladi. Afsuski, farzandi og'ir kasallikka chalingandi. Shifokorlar ham xuddi shunday xulosani aytishdi.
naslida bo'lishi mumkin ekan, yo qarindoshchilikda bo'lishi mumkin ekan, yo biz masalan qarindosh emasmiz. Qanaqadir o'zlarini bir nima tushunmayman, gapir bera olmayman. Doktorlarning tilida 6 mingtadan 10 mingta bolani ichida boshqa tug'ilar ekanda o'zi. Shunaqa nima. O'sha Şu 2018 yıl yanvardan beri şu maşak olmaz. Başım ne madem çıkmaydı. Şangım kemedi. Ne kadar ki bana balam dedim. Çünkü yaman kasal bulup. Şunu arzu kutkan kızı meşlekte bu kadar gitti. Çok öyle mekendi. Doğrusu. Tolyanlar. Kuracağım. Doğrusu. Doktorlarımız yanmaz ki, o doktordan bir doktor gibi vardı. Bundan onge, ondan onge vardı. Kim yakışı, kim yakışı yaparız, o şirin söz şaydası bu kaldı. Elyarova Ezoza kızımız. Ötken yılı, 2018 yılı. 2018 yılı dekabr aylarda kegen. Ağır dereceli pnevmoniya. Nafas yetişmovchiligi belgilaridan anamnezidan so'rab surishtirganimizda institut pediatriyada ham yotib kelgan ekan bular. U yerda spinal aminotrofiya tashxisi tasdiqlangan ekan. Bolani IVL-ga olish taklif buyurilgan ekan. Ota-onasi endi og'ir kasallik uchun u yerdan bosh tortib olib chiqib kelgan bolani bizga keldi. Birinchi marta kelganida shu dori-darmon yordamida pnevmoniyani ozgina stabillashtirib, bo'limga o'tkaza oldik. Spinal aminotrofiya shunaqa kasallik ekanki, nafas yetishmovchilik belgilari, mushaklar falaji nafas mushaklarini ham olib kelar ekan. Bolaga onasiga kislorod bolaga kislorod boshqa yordamni ko'rsatib, nima onasiga sun'iy apparat nafas berish apparatiga taklif qilganimizda onasi bosh tortgan. Shu darajada nafas yetishmovchilik kuchayib bordiki, vaqt soat kelib nafas to'xtab qoldi. Bu yurak urishini ham to'xtashiga olib keldi orada bir minut. Reanimatsion yordam sun'iy ambu bilan sun'iy nafas berib, yuragini massaj qilib, yuragini tiklab oldik. Suni nafas berib tiklab olganimiz bu kasallikda duchor bo'lgan bolalar ko'pincha shu gipoksiya holatida boshlangandan gipoksiya holatida yurgandan keyin u miyasi ham boshqa ichki a'zolari ham shu gipoksiya holatiga o'rgangan o'sha. Shuning uchun uni yuragini tiklab olganimizda hech qanaqa asoratsiz bo'ladi, shu postgipoksistik ensefalopatiya yoki bo'lmasam kara mozga, smert kara mozga. Unaqa asoratlar bo'lmasdan tiklandi. Iloji yo'q intubatsiya qilib apparatga olishga majbur bo'ldik. Onasi ham ko'nikdi. Vaqt soati keldi, oradan bir hafta 10 kun o'tgandan keyin bu bola уже apparatdan chiqmasligi aniq bo'ldi. Aniq bo'lgandan keyin onasiga tushuntirishimiz kerak edi. Bolada og'iz orqali o'pkasiga qo'yilgan nay yoki intubatsion trubka deyiladi, ovoz bog'lami deydi. Agar u ko'p vaqt turadigan bo'lsa, ovoz bog'lamini ham ishdan chiqarib qo'yishi mumkin. Shuning uchun onasiga tushuntirdik, bolaga traxeostoma, traxeyadan stoma qo'yiladi. O'zi gapira oladi, o'zi og'izdan agar yutish holati yutishi saqlangan bo'lsa, o'zi og'izdan ovqatlanishi mumkin. Bunday kasallikka chalingan bemorlar boshqa yuqumli xastaliklarga ham moyil bo'lib qolishadi. Immunitet pastligi, organizmning kurashmasligi esa buni yanada kuchaytiradi. Qancha avaylab asrasam ham, baribir shamolib qolgan, nozik bo'lar ekanda bular. Bundan tashqari ikkita o'g'lim ham bor-da. Ozgina aksirsa ham sразу urishib berardim bolalarim, darmaska taqlaring, kirmalaring uyga, nima qilaring. Ko'chada uje odam, to'g'risini aytsam, ko'chadan odam kirgizishga ham uyimda-da, endi ko'chadan odam kirgizishga ham qo'rqardim. Shamollar bo'lsa olib kirmasin deb. Chunki qiynalganda bolam qiynalardi. Shuna qilib o'tgan yili dekabrda shamollab yana shunda shamollab adishka bo'lib
Ahır akıbet reanimasyona çıkıp kaldı. 13 dekabrda reanimasyona çıkken bu ise sen ahvalı ağırdı. Şimdi yapar bir abim. Aparat komisyonu bağlandı. Yok, şimdi ben bilirdim de. Çünkü okuyu yandım. Şu eşitken konumda fakat internette. YouTube'da oturardım. Fakat YouTube, şu internette. Katta ne var? Ne yengeli var mı? Şu kasarlık. Ne yengeli var mı? Katta ne var? İzlenişler. Aparatga tushgandan keyin chiqish qiyin deyishgan. O'tdi nimada? Shu ko'rganimda. Doktorlarimiz aparatga olamiz, bo'ldi deyishsin. Aytdi, yo'q, olmaysizlar, kerak emas. Rus qarshilik ko'rsatganman doktorlarga. Keyin ko'z o'ngimda 2008-yil 12-dekabr kuni esimdan chiqmaydi. Shu ko'z o'ngim nafas to'xtab yuray to'xtab qolgan bo'lam. Darini atrofdagilarning ko'magi, o'zaro bir-birimizning qo'llab-quvvatlashlarimizsiz amalga oshira olmaydi. Oilani ham tushunadigan, chin ko'ngildan yordam beradigan yaqinlari, do'stlari bor. Umid esa hali so'nmagan. Ona farzandining dardiga najot istab o'zini har yerga urmoqda. Dorisini internetdan ko'rib qoldim. Moskvada bitta oila olgan ekan, uni qizi qotdi. Katta yaşlı, az esimde yok, 13 yaşlı ileri. Uşağılar, ben şu spinner hazırlıyorum, doğru bağırırken, şu ben şuna kadar keser görürse yordamı tekerken, dişkeni de. Uşağı Moskva'da bir ailanı kıdırıp taptım. Uşağı internet arkayla kıdırıp taptım. Uşağılar bile telefon arkayla yapılaştım. Telefon arkayla yapılaştım, lakin şunu hep kımmatıken. Kımmat değil olsa ya. Yani kımat digan bilan qarab o'tiramaysiz-ku men uchun. Bolangiz guldek bolangizni so'lib borishi to'g'risida. Kam ta'minlangan oila emasmiz-ku, lekin bu summa juda ham kattada. Endi qarab o'tiramadim to'g'risi. Bolam uchun endi kurashishim kerak-ku. Kurashishimiz kerak. Dori 125 ming dollargacha eng nimasi. Eng baland narx qo'yilgan narx 125 ming dollargacha. Bizdeki shifokorlarimiz qanaqa xulosaga kelishdi agar mana shu dorini ichsa sarf ketadigan xulosa. O'zimizda u dori ro'yxatdan o'tmagan. Keyin u dori ro'yxatdan agar o'tganda doktorlarimiz spetsialisti bo'lardi baribir. O'shanga faqat chet elda. Keyin o'zim shu mana shuni qildirishimiz kerak ekan deb doktorlarga rosa nima qildim. Taklif kirdi. Ko'rishdi doktorlarimizdan. Endi tavakkal Allohga. Buyog'i xohlasa. Umidim katta shu doriga to'g'risini aytsam. Bitta inyeksiyasi o'zi 110 ming AQSh dollariga barobar ekan. 110 ming. Bu bolani kerakki birinchi yilga 6 ta inyeksiya. Undan keyingi yildan boshlab yiliga 2 martalab olib turish kerak. Hisoblab chiqib, shunaqa specialistlar ham keldi yordamga. Hisoblab chiqib, deydi 3 million dollar kerak ekan. 2 million dollar. Birinchi yilga 660 ming dollar. 660 ming dollar. Shuning uchun hozir O'zbekistonda o'ziga to'qman degan oilalarda ham 660 ming dollar hech kim topib bera olmaydi. Men uy bekasiman o'zi, o'zim uy bekasiman. Oila sharoitim kam ta'minlangan oila emasmiz. Kam ta'minlangan oila emasmiz, lekin shu nimasi qimmat, juda ham qimmat. Masalan, uy joyimni sotib nima qilganim bilan baribir yetkaza olmasdim hozir. Men buni lichenyasini o'ziga agar yig'ib kelsa 2 million dollardan ham oshadi lichenyasi. Har yilgisi o'zimizda emas, yana O'zbekistonda tashqarida. İsrail'de, New York'ta, Amerika'da, mana hozir Koreya'da ham bor ekan, hozir Koreyani ham surishtiryapmiz. O'sha tipda professor ismlar hozir esimda yo'q. O'shalar o'tgan yili 2019-yil may oyidan 150 ta bolaga adashmasam, o'sha o'qiganim, internetda o'qiganim, 150 ta bolaga o'sha qilishibdi shu spirazani qo'llashibdi. Yaxshi natijalar bordi.
şöyle şu kızım yaxşı bo'lib ketsa. İnşallah. Boshqa bolalarga o'xshab yugurib ketmasligi mumkin. Biroq nafas faoliyati tiklanib, apparatdan xolos bo'lishi mumkin. Apparatdan chiqib, o'zi yugurib ketmasin mayli. Asosiy organlar hammasi ish faoliyati tiklanadi deb umid qilamiz. Vaqt soati kelsa, balkim oyoqdagi harakat ham tiklanib ketishi mumkin. Mana shu bolalar yaqindan tanishmiz. Hammasi o'zi qo'limdan o'tgan. Intubatsiya ham qilganmiz, traxeostomiya ham hammasini qo'yib, xudo bu bolada boshqa bolalarga qaraganda imkoni bor. Bor. Qo'lidagi harakatlari bor, yutish faoliyati saqlangan. Xudo xolasa shu Ezoza qizimiz nafasi tiklanib, oyisini kunutini yugurib yurib, yelib yugurib, uyiga borib, onasini bag'rida bir kun yotadigan bo'lsa, bu kunlarni hammasi menimcha ishdan chiqib, ortda qolib ketadi degan umiddamiz, xudo xolasa. Umid bilan qilinayotgan murojaatlarga befarq bo'lmasdan, qo'lidan kelganicha yordamini ayamayotgan insonlarning borligi qanday yaxshi. Ular birovga ko'mak berib, aslida o'zlariga, insoniyliklariga yordam berayotganliklarini dildan his qilishlarini bilamiz. Bu amallar taqsinlarga sazovor. Ishonchimiz komilki, jamiyat ustunlari aynan ular. Gruppa ochdik. Birinchi bo'lib, kichkina gruppa edi boshida. Gruppa ochish ham o'zi bo'lmadi, dursa ham qiyin. Har xil gaplar eshitdik, yolg'onchisizlar. Bolalarni ustidan pul ishlayapsizlar degan gaplar ham bo'ldi. Uyalmaysizlarmi? Xalqdan pul so'rashga degan gaplar ham bo'ldi. Rossa ba'zan bo'lmadi, u gaplarni eshitib ko'nglim og'ridi. Keyin o'zim so'z berdim, to'g'risini aytsam, mayli qancha tosh ochsa ochsin, bolam uchun turib beraman dedim. Nima deyishsa ham, nima gapirishsa ham, shu bolam yaxshi bo'lib ketsa bo'ldi. Keyin shu gruppa ochganimizdan keyin, bugun kechki payt 7-da, 5-da gruppa ochilgan bo'lsa, ertasi kuni ertalab, obedgacha, shu ertalab bitta Diana degan ayol keldilar. Saxovat, saxiy inson kelib, yaxshi tilaklar bildirib, ehson qilib ketdilar-da. O'shanda o'zi yaxshi odamlar ko'p ekan haqiqatdan, juda ko'p ekan. Rahmat shunchalik. Farzandimi dardiki, bemehr insonlar ko'p, gapirganlar ham bor ekan. Beminnat, saxiy insonlar, mehrdor insonlar juda ham ko'p ekan. Shunaqa qilib gruppa ochdik, Xudoga shukur, bitta ham pulini yig'dik уже. Endi ikkinchi ham pul yig'lamiz. Bir yilda 6-ta vaksina olish kerak ekan undan. Keyin har yili olish kerak uni. O'zingiz o'ylaymi? Undan tashqari biz chet elga olib chiqishimiz kerak. Hammasi mablag'iga taqalyapti. Qarab turgani yo'q insonlarimiz, xalqimiz juda ham o'zimiz shu xalqimiz befarq bo'lgani yo'q. Shu Shvetsariyadagi o'zimiz nimalar yurtdoshlarimiz, Rossiyada yurishgan yurtdosh, musofirchilikda daj yurgan yurtdoshlardan yordam kelyapti, ishonasizmi? Baraka topishsin. Alloh rozi bo'lsin shulardan. Telefonlar qilib hol-ahvol so'rashadi. O'zimiz qizimiz deb qoldi deyshadi. Xullas befarq bo'lishmayapti-da. O'z vaqtida ko'rsatilgan yordam eng a'lo ishdir. Aziz yurtdoshim, birovga yaxshilik qilib, uning ortidan baxt-saodatga uchragan qanchadan-qancha insonlar bor. Yaxshilikka, saxovatli ishga shoshiladigan muruvvatli insonlar esa ko'p. Atrofimizdagilarga e'tiborli, muruvvatli bo'laylik. Ezozaga yordam berish uchun xayriya konsertlari ham tashkil etilmoqda. Galdagi konsert Toshkent shahrida joylashgan zamonaviy kiyimlar do'konida bo'lib o'tdi. Dastur davomida turli tomoshalar ham namoyish etildi. Konsertimiz birinchisi emas, 4-konsertimiz.
Bu konsertlerimizin uyuşturuluşu sebebi Ezoza kızımızga maddi tomondan yordam soruş maksadıdır. Halka uyuşturulgan konsertler. Ben Ezoza xonim hamshaharman. Ailevi yakından taniyman. Ve şu taniganim uchun, bilganim uchun bu ailege yordam berishga shoshildim. Kızı ahvoli haqiqatan ham juda noyob kasalga chalingan. Buni davosi bor, umid juda ham katta qizimizda. Hamda biz shu qizga yordam berish uchun hamshaharlar hamma o'zbek xalqidan yordam so'rab qolamiz. Assalomu alaykum hammaga. Men Ezozani kasal bo'lganini eshitib juda xafa bo'ldim. Ezozaga ilon yaxshi tilak tilayman. Tuzalib qolsin ilon. Hech qachon kasal bo'lmasin. İlahim, manam, sinirlerim, hiç kaçan kesel bulmayalık. Bunu Ezoza'ya soğuk kılamam. Bekistan'ın yesetine malinka девочка. Ее зовут Ezoza. Ей сейчас очень нужна помощь. У нее не работают легкие и даже сердце. Поэтому, если каждый человек скинет по 5000 сум, она выздоровеет. Я ей дарю вот эту мягкую игрушку. Gohi shamol kabi o'tib borayotgan kunlarni sarhisob aylab o'yga tolamiz. Ezgu va savobli ishlarimizni eslab qalbimiz osmon qadar yuksalsa, behuda va besamar o'tgan damlarimiz ko'nglimizni cho'ktiradi. Istagimiz aslo ko'nglingiz cho'kmasin. Eslaganda qalbingizga yorug' va orombaxsh hislarni olib kiruvchi ezgu ishlaringiz mo'l bo'lsin. Boshidan o'tgan odamgina biladi buni gapirganim bilan to'g'risi. Boshidan o'tgan odamgina faqat tushunadi bu narsani. Qo'rqib bilashima to'g'risi aytsa. Qo'rquv bordi. Qo'rquv bilan faqat qo'rquv. Hozir mana 1 yil 1 oy bo'ldi. 1 yil bo'ldi, 1 yil 1 oy bo'ldi. Mana shu tuni ertalabdan kechgacha yotdim. Ashta yotaman. Mana shu tuni bolnitsamizni glavvrachiga rahmat, shunchalik mana tushunib. Hech qaysi reanimatsiyada buni qilib qo'yib qo'ymaydi onalarda, to'g'risi. Hech qaysi reanimatsiyada qilib qo'ymaydi. 1 yil 1 oydan beri shu tuni boshqalar etishadi. Uyga ham bor. Uyda ham farzandlaring bor deyishadi. Bu bolaga men ko'proq kerakman. O'zim menga ham bekorga hayot emas bunchasi demayman-da bu. Assalom, go'zal. Yashayman deb turibdi mani qizim. İnşallah yaxshi bo'lib ketadi, yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolasi. Faqat yaxshi niyat qilaman, lekin ichimda ham qo'rquv bor. Deb ona kuman axir. Yaxshi insonlar ko'p telefon qilishadi. Ishonasizmi, yig'lab telefon qilishadi. Birinchi vaksinaga pul yig'ilgandan keyin shunaqaga xursand bo'lganman. Yana ham kuchliroq bo'lganman. Qanaqadir bag'riga yetib kelyapmiz. Mana o'sha birinchi vaksinadan pulga yig'ildimi? Mana ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi uni ham yig'ilsa, tezroq shu xayolimda o'sha tezroq shu chet elga olib borib shu qizimni tezroq shu tuzatib olsam degan xayolda bo'ldi-da. E'tiboringizga oramizda yordamga muhtoj bo'lgan ehtiyojmand insonlar haqida ma'lumot berdik. O'ylaymizki, befarq bo'lmaysiz. Bu insonlarga taqdirning sinovlari oldida sinmasligi uchun ham moddiy, ham ma'naviy yordamimizni ayamaylik. Zero, bugun qilgan ehsoningiz oxiratda ustingizga soyabon bo'lsin. Yaxshilik va xayr-saxovat inson rizqiga rizq, umriga baraka beradi. Omon bo'ling. Insoniylik fazilatlarining eng ezgusi ham odamlarga yaxshilik ulashishdir. Ajdodlarimiz aytganidek, savob ishni har kim, har kuni qilishi kerak. Ko'rsatuvimizga yetib kelgan bu galgi murojaat egalariga ham sizning yordamingiz zarur. Hayotda katta orzularni ro'yobga chiqarishni xohlayotgan,
Farzandining kamolini ko'rishni istayotgan yana bir hamyurtimiz yordam qo'lini cho'zib, xayr-saxovatli yurtdoshlarimizdan ihson qilishlarini so'ramoqda. Assalomu alaykum, yaxshilik ko'rsatuv ijodkorlari. Men Komila Jo'rayeva, Surxondaryo viloyati, Termiz shahri, Iso at-Termiziy ko'chasi 3-uydan sizlarga maktub yozmoqdaman. Yoshim 31 da, bir nafar farzandning yolg'iz onasiman. 2016-yilda umurtqamda jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Shundan buyon yura olmayman. Birinchi guruh nogironiman. Yaxshi insonlar ko'magi tufayli sog'ayib ketsam deyman. Zora, sizning ehsoningiz sabab sog'lom hayotga qayta olsam. Azizlar, shubhasiz har bir qilingan zarrachalik yaxshilikning ajru mukofoti bor. O'ylaymizki, murojaatlarimizni e'tiborsiz qoldirmaysiz. Biz saxovatpesha xalqimizdan Komila Jo'rayevaning batamom darddan forig' bo'lishida o'z ko'maklarini ayamaslikka chorlab qolamiz. Keling, ko'pchilik bo'lib nafaqat bir ayolning, balki bir oilani ham saqlab qolishga yordam beraylik.